Son yillarda mamlakatimizda yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga doir keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Bu boradagi ishlar samaradorligini yangi bosqichga olib chiqish, mazkur yo'nalishda davlat va nodavlat tashkilotlari hamda fuqarolik jamiyatining boshqa institutlari faolligini yanada oshirish, yoshlar ongiga vatanparvarlik, mardlik tuyg'ularini singdirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ishlari samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risida qaror qabul qilindi. Mazkur hujjat yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash borasida ishlarni yangi bosqichga olib chiqishda muhim dasturul amal bo'lib xizmat qilmoqda. Joriy yilning 30-yanvar sanasida Amudaryo tumani madaniyat bo'limi binosida o'tkazilgan qo'mondon va yoshlar uchrashuvi ham mazkur qarorda belgilangan chora-tadbirlarning amaldagi ijrosi bo'ldi. Uchrashuvda Shimoli-G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni general-mayor Farhodjon Shermatov, tuman hokimi Sobir Xo'jametov, sektorlar rahbarlari, hokim o'rinbosarlari, yoshlar yetakchilari hamda bir guruh yoshlar ishtirok etdilar. Shu o'rinda qayd etish joizki, mazkur uchrashuv davlatimiz rahbari tomonidan joriy yilning 12-yanvar sanasida o'tkazilgan yig'ilishda belgilab bergan yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, muddatli harbiy xizmat nufuzini oshirish, yoshlarda muddatli harbiy xizmat qilish borasidagi bilimlarni shakllantirish kabi ustuvor vazifalarni amalga oshirishga qaratildi. Uchrashuvda Shimoli-G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni general-mayor Farhodjon Shermatov so'zga chiqib, vatan himoyasi, uni asrab-avaylash, vatanga xizmat qilish har bir o'g'il-qizning vatan oldidagi farzandlik burchi ekanligini ta'kidlab, uchrashuvda ishtirok etayotgan yigitlarning muddatli harbiy xizmatga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirdi. Shuningdek, uchrashuvda tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i Zafar Ahmedov, tuman sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi markazi boshlig'i Gulmurod Bekiyev, Xizriyli mahalla fuqarolar yig'ini yoshlar yetakchisi Ilyos Egamovlar so'zga chiqib, o'zlarining muddatli harbiy xizmat davomidagi taassurotlari, bilim va ko'nikmalari bilan bo'lishdilar. Tadbirning rasmiy qismi nihoyasiga yetgach, Shimoli-G'arbiy harbiy okrug harbiy orkestr jamoasi, faxriy qorovul jamoasi hamda razvedka qo'shinlari qo'l jangi jamoasining qo'l jangi bo'yicha ko'rgazmali chiqishlari, marsh sadolari ostidagi harbiy saf yurishi, harbiy texnika va qurol aslahalar ko'rgazmasi hamda harbiy orkestr jamoasining ona vatan va milliy armiyani tarannum etuvchi kuy qo'shiqlari yangradi. Uchrashuv mobaynida tuman hokimi Sobir Xo'jametov so'zga chiqib, yoshlarning muddatli harbiy xizmatga borishlari ularning har tomonlama rivojlanishlarida muhim o'rin tutishini qayd etib o'tdi hamda mehmonlarga o'z minnatdorchiligini bildirdi. Uchrashuv davomida tadbir ishtirokchilarining harbiy va turli sohadagi murojaatlariga Shimoli-G'arbiy harbiy okrug qo'mondoni va boshqa tegishli mutaxassislar tomonidan to'liq javoblar berildi. Amudaryo tumanida o'z iqtidorlarini sport va san'at sohalarida ta'limda namoyon etib, tengdoshlarining havas va e'tiroflariga sazovor bo'layotgan namunali o'quvchi yoshlar ko'p. Taraqqiyot kuzgusi gazetasi tahririyati tomonidan amalga oshirilayotgan bilimli va ma'naviyatli yoshlar bilan 3-chi Renessans sari nomli davlat granti loyihasi ish rejasiga asosan tumandagi 25-chi sonli umumta'lim maktabida bo'lganimizda bunga yana bir bora amin bo'ldik. 171 nafar o'quvchi ta'lim tarbiya oladigan mazkur ta'lim muassasasida o'qish turkman tilida olib boriladi. Maktabda o'quvchilarning sifatli ta'lim olishlari uchun zarur shart-sharoitlar mavjud. 30 nafar pedagog xodimlarning 6 nafari oliy, 8 nafari 1-chi va 2-chi toifaga ega, 5 nafari malakali mutaxassis o'qituvchilardir. O'quvchilarning darsdan bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun fanlar bo'yicha to'garak mashg'ulotlari muntazam ravishda ko'rgazmali vositalar asosida olib boriladi. Maktab direktori, O'zbekiston xalq ta'limi a'lochisi Amanmurod Jaborovning ma'lum qilishicha, matematika, ingliz va rus tili, tarix va fizika, kimyo fanlari bo'yicha to'garak mashg'ulotlarga qatnashayotgan o'quvchilar erishayotgan yutuqlar tufayli maktab bitiruvchilarining oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish darajasi bo'yicha yashil toifada. Maktabning 1-chi toifali boshlang'ich sinf o'qituvchisi Qoraqalpog'iston xalq ta'limi a'lochisi Gulsara Atayeva va Gulolan Bayammatova yuqori sinflar o'quvchilari erishayotgan yutuqlarga ilk poydevor qo'ygan ustozlardan. Ular o'zlari ta'lim berayotgan boshlang'ich sinf o'quvchilarining kelgusida qaysi fan bo'yicha chuqur bilim olishga qodirligini oldindan ayta oladilar.
O'quvchilarning qiziqishlari, intilishlari asosida dars mashg'ulotlari tashkil etib, ularning qiziqishlari va intilishlarini doimiy rag'batlantirib boradilar. O'quvchilarga ta'lim-tarbiya berishdagi ana shu uslub tufayli o'quvchilar orasida o'z tengdoshlariga har taraflama o'rnak bo'layotgan bilimdon yoshlar talaygina. Bobomurod Tirkeshov ayni paytda 10-chi sinfda o'qiydi. U barcha fanlarni a'lo darajada o'zlashtiradi. Matematika fani esa uning jon u dili. U o'qituvchisi Bahodir Gurbanov bilan birgalikda bu fanni chuqur o'zlashtirishga ahd qilgan. Kelajakda esa iqtisodiyot yo'nalishida o'qib, O'zbekistonimizning taraqqiyotiga munosib hissa qo'shishga ahd qilgan. Bobomurod Tirkeshov 2023-2024 o'quv yilida fanlar olimpiadasining tuman bosqichida matematika fani bo'yicha ishtirok etib, faxrli birinchi o'rinni egalladi va o'zining matematik amallarni yechishdagi qobiliyati, masalalar ustida ishlash bo'yicha qo'llagan qiziqarli kombinatsiyalari bilan hakamlarning yuksak e'tirofiga sazovor bo'ldi. Fanlar olimpiadasining Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichida esa 5-chi o'rinni egallab, eng kuchli o'ntalikdan joy oldi. Men Tirkeshov Bobomurod. Men 20-sinf maktabim 10-chi klassimda o'qiyardim. Men 7-chi klassimdan beri matematika ilmidan chuqur o'rganib, har bir yil geçirilen matematika predmetinden tuman bosqichida 1-chi o'rin oldim ve Qoraqalpoq, ya'ni respublika bosqichidan chiqdim. Respublika bosqichida men yuqori natijalarga erishib, o'zim maktabim yuzini yuqori qaldirdim. Mening kelajakdagi maqsadim shu o'zimning o'rin bo'yicha qo'y natijalarga erishish ve o'zim yurdimga qo'y xizmat etish. Şu mektebi bitiren son Taşkent'te yani şu demiryol uğru boyunca okula girmek niyetim var. Mektebimizde hazır da köp predmet boyunca tögörükler açılıp dur. Ben şu yerde matematik predmetinden tögörüğe katınak biliyorum. Mektebimizdeki muallimler öğren semimi. Kitaphanında ne mi haysi kitap alacak bozan şu hem de kitaplar var. Bizlere şu real şarait yaratıp Yaratıp bir koyun, Özbekistan Respublikası Prezidenti Şevket Mirziyoyeva özümün sağolumu yetirip koyan. Bobomurodning sınıftaşı Şekerjon Ashirboyeva Özbek tili ve adabiyotu fani bilimdoni. Boshlang'ich sinfdaligida yo'q, o'zining intiluvchanligi, hozir javobliligi bilan ustozlarining mehrini qozongan Shakarjon tengdoshlariga nafaqat o'zbek va adabiyoti fanining bilimdoni, balki jamoat ishlaridagi faolligi, mahalladoshlar orasida iboli, intizomli, epchil va pazanda, hatto chevarligi bilan ham ibrat bo'layotgandan u haqda ustozlari faxrlanib so'zlashadi. Maktabning 10-chi sinf o'quvchilari orasida bilimdon yoshlar ko'p. Ulardan yana biri Yenash Sattarova, ingliz tilida mustaqil fikr bildirish qobiliyatiga ega o'quvchilardan. Ustozi, maktabning ingliz tili fani o'qituvchisi Javlonbek Kenjaboyev rahbarligida ushbu tilni mukammal o'rganishga ahd qilgan Yenash Sattarova 2023-2024 o'quv yilida fanlar olimpiadasining tuman bosqichida faxrli o'rnini egallab, tengdoshlariga namuna bo'la oldi. U maktabda tashkil etilgan xorijiy tillar to'garagining ingliz tili yo'nalishida shug'ullanish bilan birga ingliz tilidan milliy sertifikat olish niyatida mustaqil ravishda o'qib izlanmoqda. Men 25-chi sinf maktabim 10-chi klass o'quvchisi Sattarova Yenash. Bugungi kunda ingliz tili predmetidan qiziqishim kuchli bo'lganligi uchun 25-chi sinf maktabim ingliz tili saboqining to'g'riklarini qatnashyarim. Mening hozirda oliy maqsadlarimdan biri IELTS sertifikatini olmoq. Men hozirda tuman olimpiadalarida yuqori natija olib qatnashib kelgan. Men kelajakda Toshkent chet ellar universitetida ingliz tilini yana chuqur o'rganmak hem de ingliz tili muallimi bo'lmoq. Navro'zboy Gayipov esa tarix faniga qiziqadi. Uning qiziqishlarini qo'llab-quvvatlovchi ustozi, tarix fan o'qituvchisi O'g'il Sapar Avezova Navro'zboy bilan birgalikda shug'ullanishdan aslo zerikmaydi. Navro'zboy ham fanlar olimpiadasida muvaffaqiyatli ishtirok etib, o'zining bilimdonligi bilan tengdoshlariga namuna bo'layotgan o'quvchilardan. U tarix fandan umumta'lim dasturidagi darslikdan tashqari, o'zini qiziqtirgan boshqa tarixiy mavzular bo'yicha ilmiy maqolalarni maktab kutubxonasidagi kitoblar orqali, shuningdek Ziyonet internet tarmog'i orqali ham o'qib o'rganib borishga odatlangan. Maktab kutubxonasi o'quvchi yoshlarning ma'naviy barkamollik sari intilishlarida haqiqiy ma'naviyat sarchashmasidir. Bu maskanda o'quvchilarni qiziqtirgan mavzulardagi muhim adabiyotlar jamlangan. Kitobsevar yoshlar badiiy adabiyotlarni shunchaki mutolaa qilibgina qolmay, o'zlari o'qigan kitoblardan olgan taassurotlari haqida fikrlashadilar. Savol-javoblar, sherxonliklar orqali o'z dunyoqarashlarini boyitadilar. Avvalambor assalomu alaykum. Men
25 sene mektepnin 10 sınıfda 10. klasda okuyman. Ben tarifhaneye kıdık ama tarifhaneye kıdıkışım 6. sınıftan başlayken 6. sınıftan kıdıkışım başlanışıga bedatı tutadım. Katta kısa koşken ondan kiyin oğuzlaparım oğulluyumum, kiyin kuradamam oğulluyumum. Tarifhanede yetiştiklerge erişişge köp kısa koşken. Ben 2023-2024 yıllarda bol bütken olimpiyadada fakirli 10, küçülü 10 talikke kirdim. Kiyin gir bolsa birinci oran alışge hammaning oldida va'da beraman. Shu o'qish uchun shuncha sharoitlar yaratib bergan ustozlarimga, direktorlarga yana shu ko'p aytish uchun hissa qo'shib bergan hurmatli prezidentimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Tarix fan o'qituvchisi O'g'il Sapar Avezova rahbarligidagi milliy kashtachilik to'garagi mashg'ulotlari o'quvchi qizlar uchun juda qiziqarli. Turkman millatida qizaloqlar esini tanigan palladanoq, albatta milliy kiyim-kechaklarga bezak naqshlar, jevak, dasturxon, hatto otalar uchun xurjun to'qishga o'rgatila boshlaydi. Milliy ma'naviy qadriyatlardan kelib chiqib, maktabda ushbu to'garak faoliyati ham yo'lga qo'yilgan. To'garak a'zolarining qo'l mehnati mahsuli bo'lgan turfa naqshlar, gulquroqlar, choynak, tagliklari, jajji hamyonchalarda turkman millatining o'ziga xos betakror urf-odat va an'analari o'z ifodasini topgan. To'garak a'zolari tomonidan to'qilgan, mehr bilan tikilgan va har bir buyumda bugungi turkman yoshlarining orzulari, ezgu niyatlari aks etib turganidan ayonki, maktabda ma'naviy-ma'rifiy ishlar bilan o'quv-tarbiyaviy ishlar o'zaro uyg'unlikda olib boriladi. Bugungi yoshlar qalbida milliy ma'naviy qadriyatlarga hurmat tuyg'usini shakllantirish uchun ham bunday to'garaklar faoliyati har bir o'quv muassasasida yo'lga qo'yilishi shart deydi maktab direktorining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari Gurbannazar Sapargeldiyev. Bugungi kunda 20-chi sinfli maktabda 137 san o'quvchi o'qib, bularga 30dan ziyod muallim ta'lim tarbiya berib kelyapti. Bizning maktabimizda muallimlarning ahlisi ilmi teşne ve talapçan muallimlerdir. Şolardan 6 sanak muallimimiz Ali Tayfalı. 6 sanak muallimimiz olsa 1. Tayfalı. 5 tane muallimimiz 2. Tayfalı. 13 tane muallimimiz mutahassis tayfasında yaşlarımıza təlim terbiye verip bugünkü günle Türkmen yaşlarını terbiyelemekte hareket edip geliyor. Şimdi 20. Talim mektepte o 20'den ziyade teoriklar olup 3 tane spor teorikleri, 3 metrik yaşlar için yine 1 sanık voleybol spor teorikleri faaliyetini devam edip geliyor. Bundan başka Türkmen yaşlarını kadimi Türkmen keşteçilik sunuğu adı ile tanıştırmak boyunca keşteçilik teorikimiz yolu koyulur. Bununla 20'ye yakın kızlarımız Türkmen dokmaçılığı, dikiş biçiş yalı Türkmen sunuatının yok olup bariyen kadimi uğurlarını öğrenip bugünkü günle yurdumuz için peydalı olan ahli sırları öğrenip geliyor. Şimdi bizler 20. sallı mektepte köplep muallimlerin hareketi bilen okuçularımızın talapçan okuçularımızın hareketi bilen yaşlarımız Tuman Olimpiyadalarına Respublika Olimpiyadalarına oran alıp geliyor. Şu yılın önünde geçirilen olimpiyadalarda 3 okuçumuz Etrav Olimpiyadasında 1. 2. 3. oruları bilen Karagalpaqstan Respublika baskıcına çıkıp yukarı neticeler bilen mektebimize dolanıp kayıttı. Budan biz oyluyuz. Bizim yaşlarımızın, bizim muallimlerimizin hareketi deyip oyluyuz ve bizim şu Türkmen yaşlarına bir karadılıp duran ünüs bizler bu ünüsü, bu itibarı aklayacaktığımıza söz veriyoruz. Koy bizim devletimiz güller ötsün, asmanımız asuda olsun, şu Özbekistan Respublika diyarımızda Türkmen yaşlarının özünün koşandığı yukarı olsun. Prezidentimize, başçılarımıza sağ olsun aydıyaz. Bizim devletimiz için, bizim yaşlarımız için, karadılıp durulan ünüsü için köp köp minnettardırız. Maktabning oliy toifali jismoniy tarbiya fan o'qituvchisi Mang'itboy Nuriyev esa o'quvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun turkman, o'zbek, qozoq, qoraqalpoq milliy o'yinlari asosida musobaqalar tashkil etishdan o'zi ham, o'quvchilari ham zavqlanishini yashirmaydi. Amudaryo tumanida yagona bo'lgan o'qish turkman tilida olib boriladigan 25-chi sonli maktabda o'quvchi yoshlar uchun xalqlar, millatlar do'stligi hamma narsadan ulug'. Maxtum quli bilan Navoiy, Abay bilan Ajniyas, Berdaq asarlardan tortib hozirgi zamon o'zbek, turkman, qozoq va qoraqalpoq adabiyoti namoyandalarining asarlarini o'quvchilar sevib, qunt bilan o'rganishadi.
ularning axto shaxslaridan kelajakka dadil boqib turishlaridan umumta'lim fanlarining bilimdonlari sifatida tengdoshlari qalbida havas uyg'otayotgandan biz ham quvondik. Chunki bugungi katta avlod vakillarining umidi ana shu yoshlardan. Ular o'zlarining kuch-qudrati, bilimi, ma'naviyati bilan 3-renessansni bunyod etguvchilardir.